Akalar, oshnamizdan пискуля chiqibdi. 3 man qattiqlari. Buni Mallovoshni bolasi, buni turibdi-yu. Mana shu ro'parada. O'sha o'ta qattiq uchadi ota-enasi. Onasi ham o'yinchi, вообще kuchlik. Uni chil. Uni ham onasi вообще kuchli. Otasi ham kuchli, onasi ham kuchli. Mana suv ichyapti. Endi ishga chiqibdi. Keyin uyda qo'shtiqlarni bolasi bor ekan. U ham sotiladi. Keyin o katta juvona ham, a? Mayli, katta juvona bor. Yirik turibdi. Moloni ota-enasi 5 soatdan kam uchmaydigan, o'ta qattiq. Bu qoqdi. U nariginiki mana shunaqa. Ular uchmani zo'rlari. Ya'ni Mallavosh boru, ana shuni qizini bolasi. Buni ham Zo'rdi bolalar. Bu qaysi? Narigini opasi bu. Shu qo'shni opasi. O, nari kichkina opasi. Moda chiqdi bu? Moda chiqdi. Moda terib yuribdi hozir. Uchirdingmi, uchirmaydimi? Uchirganman bu. Xullas 4 kun, 5 kun uchirdim. Bir pasda ko'tarib ketib tulov qilib oldi. Tulovlari yetib uchiradi. Garantiya beriladi kattalar. Telefon nomerlarini yozib qo'yaman. Qora пискуля sotilmaydi, o'zi olib keldi. So'chdi bolalar.